Rossiya texnologiyasi, endi 10 kishilar tomga loy bosish kerak emas, 30 yilga garantiyali tomga термопена yangilik. Hozir akalarimiz 300 kilovatga 5-etajga 10 santimetrligidan quyib berishyapti. 10 santimetrligini 1 kilovatini narxi 45 ming so'm, 5 santimetrligini 1 kilovatini narxi 35 ming so'm. Loyga nisbatan yaxshi tomog'i, qishda issiq, yozda salqin bo'ladi, tomingiz утеплить bo'ladi, suv emmaydi, hech nima bo'lmaydi. Sichqon, burgak, tana yemaydi. Bemalol qildirsalar ham bo'ladi. Oddiy tomga loy bosib berish xizmatini o'zi ham 1 kilovatini narxi 20 ming so'mdan bosib berishyapti. Hamda undan tashqari turpoq olib kel, somon olib kel, hamda qamish olib kel, xullas usta haqisi hamma yo'g'i bilan общий 35 ming so'mga to'xtaydi. 35 ming so'mga undan ko'ra tomga пена ni quydirib qo'ygan yaxshiroq. Akalarimiz hamma apparatura narsalari bilan tomga chiqib turib пена ni quyib berishyapti. Pastdan paqirdi tor.